demak mana ildizlarga doir yana bitta misol bu turdagi misollarni youtubedai har xil inglizcha kanallardan topib olyapman demak cyber mas degani bor keyin mind Your Decisions degani bor har xilcha o'sha kanallardan topib demak osonroq bo'lgani qiziqroq bo'lganini tezgina videolar qilib ketaman Xop. demak bu misolga qaytamiz bu misoln ishlashdan oldin kubik formula bor to'g'rimi a qo'shilgan b ning kubini topish formulasini bilasiz to'g'rimi ya'ni a kub qo'shilgan uch a kvadrat b qo'shilgan uch a b kvadrat qo'shilgan b ko'b ekanligini shuni biroz o'zgartiramiz ya'ni a kub qo'shilgan b ko'p hozircha turaversin shunchaki mana bu ikkalasidan uch a b ni qavfsdan tashqarga chiqarishi mumkin uch a bni qavsdan tashqariga chiqari shunda bu yerda nima qoladi bu yerda a qo'shilgan b qoladi to'g'rimi mana shunda ho'p mana bu ifodani qanaqadir x ifoda deb belgilab kubga o'shirib yuboraman ikkala tomon. demak buni ham kubinchi darajasi bo'ladi buni ham kubi va kubni ochayotganimda mana bu formula bo'yicha ochayotgan bo'lsam mana bu a bo'ladi mana shu b bo'ladi ana endi a kub b kub bo'ladigan bo'lsa the mana bu kub ifodalari yo'q bo'lib ketadida mana bu yerdagi formula qo'yadigan bo'lsak demak ikki qo'shilgan ildizda besh bo'ladi va qo'shilgan ikki ayrilgan ildizda besh bo'ldi demak mana bu buni o'rnida mana bu a kubga teng bo'ldi mana bu b kubga teng bo'lyapti ana endi nima qilamiz mana bu qo'shilgan uch ko'paytirilgan a b leopard, a mana mabu b bo'ladi ikkalasini bitta ko'p ildizga yozib yuborish mumkin shunda qanaqa ifoda hosil bo'ladi ikki qo'shilgan ildizda besh ko'paytirilgan ikki ayrilgan ildizda besh bo'ladi va va qo'shilgan eh, ko'paytirilgan a qo'shilgan b to'g'rimi ya'ni a qo'shilgan b nimaga teng ixga teng shuni o'rniga yana iks ni yozib yuborishim mumkin bo'lyapti qarang mana bu o'zi ko'p ildizda mana buni a dedim ko'p ildizda buni b dedim a b ni qo'shsam x chiqarkan mana bu yerda a qo'shilgan b turibdi demak shuni o'rniga x ni mana bu yerda yozib yubordim barobar x ko'p bo'lyapti ana endi hisoblayman nimalar qisqarib ketadi keling mana bilan o'chirib tashlayman chaib ketmasligimiz uchun demak ildizda beshlar qisqarib ketadi va mana buni ochayotgan bo'lsak qarang ikki qo'shilganbesh nima bo'ladi ikkining kvadrati ayrilgan ildizda beshning kvadrati bo'ladi bu esa to'rt ayrilgan besh ya'ni minus bir bo'ladi demak minus birdan qavsda uch chiqib minus uch ks bo'lib ekanda bu demak ikkiga ikkini qo'shaman to'rt ayrilgan uch x barobar x kub bo'lyapti buni qanday qilib ishlaymiz bir tomonga o'tkazamiz hammasini x kub qo'shilgan uch k ayrilgan to'rt bo'ladi barobar teng nol yana har doimgidek o'zimiz bilgan usuldan foydalanamiz ko'paytiruvchga ajratish ya'ni bitta topib olamiz x teng bir qanoatlantiradi bir qo'shilgan uch to'rt bo'ladi to'rtdan to'rtni ayiramiz demak x ayirilgan birga olib kelaveramiz ya'ni x ko'p ayilgan x kvadrat deyman bitta ayirganim uchun bitta qo'shib yuboraman va ayilgan x deyman qo'shilgan to'rt x ayrilgan to'rt deyman barobar nol ana endi buni soddalashtiradigan bo'lsak baribir qaytib mana buni o'ziga kelib qoladi ana endi ko'paytiruvchaka ajratishimiz mumkin x kvadratni qavsdan chiqarsak bu yerda eks ayilgan bir bu ikkalasidan ksni qavsidan tasqari chiqarsam bu yerda x ayilgan ber bir bu ikkalasidan to'rtni qavsidan tashqari chiqarsam x yayilgan bir bo'ladi barobar nol demak ikkita ikkita alohda guruhlab oldik buni guruhladik buni guruhladik va mana shunaqa guruhlar hosil qilib oldik ana endi barchasidan ik minus birni qavsidan tashqari chiqarib yuborishimiz mumkin shunda x kvadrat qo'shilgan x qo'shilgan to'rt barobar teng nol bo'ladi albatta bitta yechim chiqadi sababi mana bu nima bo'ladi diskriminant noldan kichik bo'lyapti diskriminant noldan kichik bo'ldimi bo'sh to'plam ya'ni yechim chiqmaydi bunda faqatgina x teng bir degan ya'ni o'zimiz shunchaki qo'yib ko'rish orqali topgan yechim kelib chiqadi demak x teng bir bo'ldimi demak mana bu bunga qo'shganimizda mana buni bir natija kelib chiqar